Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, chorvalarning obunachilari. Mana sizlarga xudo xolasa soniga 8 bosh buzoqlarimiz. Aytib o'tilgan narxlar, dastavkalar O'zbekiston bo'ylab 97 kodi bilan 715 70 08 nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa aytib o'tilgan narxlar, dastavkalar O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz o'rtoqlar. Dastavkalar yana qaytaramiz, O'zbekiston bo'ylab aytilgan narxlarda buzoqlar. Xo'p, sementali bor mana. Mana bu semental xudo xolasa. Mana bunaqalardan bor. Mana Jersey deganlardan bor. Mana российский bor, mana gibrid bor. Hammasini boshidan narxlarini aytib o'tamiz xudo xolasa. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, bir dona like bosib xudo xolasa. Kanalimiz rivoji uchun hissanglarni qo'shganligiga oldindan rahmat. Mana, xo'p. Eng arzondan boshlaymiz. 9 millionga 21.07. Quloq raqami. 21.07. 9 million so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan. Mana, urg'ochi. Gel. Urg'ochi bu faqat, mana. Urg'ochisi. Xo'p. Jersey 85. Bu Rossiyadan kelgan, quloqli birkasi ham Rossiyadan kelgan. Bizda O'zbekistonda Rossiyani birkasini sotmaydi. Shu yerdan urib ona bola kelgan Jersey. 15 million 15 million so'm dastavkasi o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab. 1 million заклад tashlab berasizlar, qolganini uydan berib berasizlar. Yana qaytaraman 97 kodi bilan 715 70 08. Xo'p, российский o'najinimiz ikkinchisi mana. 469. Jersey 85 ekan. Bu 469 российский o'najinimiz. Bularning kunligi 1 oylik, 3 ta kattasiniki. Xo'p, bu ham 15 million so'm, ola qora. Qoch tur, mana. Orqalari. Mana, tani joni sog', hech qanaqa xudo xolasa muammosi yo'q. Xo'p. Mana buniki 5 ekan quloq raqami. Bu ham 15 million so'm. Dastavkalari O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan. Xo'p, 3 ta kattasini etdik. Bitta kichkinasini etdik narxlarini. Xo'p, mana bunisi urg'ochi bu ham mana. 21.47. Bu 11 million so'm. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. 21.47 buni raqami mana. Orqa o'rtalari. Bu ham urg'ochi. Voy jim. Xo'p. Endi bu yerda bir dona erkagi bor ekan o'zi mana. Bir dona ola qora erkagi. Quloq raqamimiz 21 18 ekan. Mana. Bu 12 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizda. 21 18 quloq raqami. Mana. Endi sementalimiz. 87 97 и 1. Semental o'zi bir dona yo'q. Buni xudo xolasa 20 million dastavkasi bilan buni narxlari. 20 million so'm dastavkasi bilan. Xo'p. Mana bunimiz 8. Irov to'q 203 Rossiyada ish qilib mana. F8. Buni narxi 13 million so'm. Bu urg'ochi. Dastavkalari O'zbekiston bo'ylab yana qaytaramiz. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. Mana. Xudo xolasa obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, bir dona like bosib, qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib qo'ysanglar, biza xudo xolasa shunaqa videolar qo'yib boramiz o'rtoqlar. Sizlarga birinchilardan bo'lib boradi. Ko'rasizlar, shoshilasizlar, xudo xolasa olib qolasizlar. Ana shu bu qachon oladi Vohid? U aralashib ketmasin. U sotilgan. Mana yana qaytaramiz Jersey mana. Mana hammasidan bor xudo xolasa o'rtoqlar. 97 kodi bilan 715 70 08. Abduvahid bo'la qol, mana bular aralashib ketyapti. Mana bular hozir sigir bo'lganda ham akalar xudo xolasa hozirgi kunda 70 millionlik sigirlardan bo'ladi xudo xolasa mana. Hozirgi kungi narx navoda mana shular 70 millionlik sigir bo'ladi. Uning uchun 20 oy vaqt kerak bo'ladi. Yana bir 7-8 oy boqasiz, xudo xolasa 10 oy boqasiz. Buqaga qo'shasiz 9 oy tug'adi. U yoq bu yoq 20 oy vaqt kerak bo'ladi. Xudo xolasa o'rtoqlar. Mana kichkintoyimiz. Mana yondagi ham xuddi shundan o'rtoqlar mana. Xudo xolasa bir xil sigir qilaman deb zo'rdan boqaman deydigan akalarimga. Mana. Mana o'rtoqlar, orqalari. Juda kelishgan narsalar. Mana. Xudo xohlasa 10 oyda qochadi shular. Mana. 15 million so'm, bu ikkalovi 15 milliondan 30 million. И Jersey ham 15 million. Mana. Uchalovini bir joyga olsanglar, Xudo xohlasa 42 million so'mga yetkazib yuboramiz. 42 millionga yetkazib yuboramiz. Simentalimiz mana 20 million yana qaytaramiz. Mana. Abonamiz bo'lsa buqacha mana 12 million 21.18. Bu yerda jaydari narsa yo'q o'rtoqlar. Ichib ketgan, palon patlar unaqa narsalar yo'q. Xudo xohlasa hammasini tani joni sog'. Hech qanaqa muammo yo'q xudo xohlasa. Mana kichkintoylarimiz. 9 millionga mana 10 million. Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Mana kichkintoylarimiz. Xudo xohlasa. Mana. Jonivorlar sutlarni ichib, xudo xohlasa. Mana. Mana. Tanajonlari sog' xudo xohlasa. Mana. Ketyapti bu ham. Kommentariyaga fikrlarni qoldirasizlar o'rtoqlar. Xudo xohlasa sigir, buzoq, g'o'najin hammasidan bizga sizlarga xudo xohlasa chiqarib beramiz. Bizga chiqarish nasib qilsin, sizlarga bo'lsa olib boqish. Yana qaytaraman 97 kodi bilan 715 70 08. Bir dona like bosib qo'yasizlar.